Me inquieta. Jo. Shifokor qabuliga kelgandik. Bolani muolajalarini qilish kerak edi. Marhamat qiling. Menga kerak bo'lasan. Lala. Peshonam. Assalomu alaykum, Kenoy. Keling, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kenoy, ahvolingiz yaxshimi? Boshingiz og'riyaptimi? Peshonangizga nima qildi? Peshonam qoqildi. Qoqilib yurganini bilmagan ekanman. Ketishing mumkin, rahmat. Kenoy, o'zingizni asrang. Qiyinchiliklar o'tadi. Bolam uchun qilday bo'lsa ham mehring qolganmi? Sayt aka o'zligini topishini xohlayman. Demak, achinmaysan. Lekin ona bunday qilolmaydi. O'tdek kuyib ketadi, o'tdek. Men sizni tushunaman, kerak. Mayli, uyinga bor. Endi kelmasang ham mayli. Ehtiyot bo'l. Siz hozir dam olishingiz kerak. Axir Umidjonga qarash sizni toliqtirib qo'yadi. Eng keragi sog'lig'ingiz asrang.
Men kelaman. Men yana kelaman. Ikkalanglar uchun ham kelaman. Hozir. Qizim. O'zim urkilay sendan. Yaxshi keldingmi? Kel. Kir. İçkilerine kireylik bana. O siz yaşlı mısınız? Opa, opacan! Nasiba. Opa, kıyolaki gitip kaldıyız. Soğum gittim ku. Minam, seni soğundum. Şimdi hiç kayağa gitmişse? Yok, şimdi hiç kayağa gitmeyim. Hiç kaçan gitmişse? Hiç kaçan gitmeyim. Çık bana. Yukarıya çık. Otur. Onu imur bilsin. İlahi amin. Dinçliği hatırcamlığımızı bilsin. Allah'a ekber. Endi gel. Kıynalıp gittin ya kızım. Endi otup gitedi. Ha, otup gitedi. Bolam. Seni düşünmedik. Biz ne geçir? Oye, esletmeyin. Beni eslegim kime yaptı? Umidjon yaxshi bo'lib qoldi mı? Yaxshi. Shirangina bola bo'lgan. Bechora Oyshaxon ham boshiga ketma-ket kulfatlar tushdi. Bu arada mushtakkina chaqaloq yetim qoldi. Endi u nevarani boqishni o'zi bo'ladimi bola? Mayli. Hammamizga Allohni o'zi yordamchi bo'lsin. Ol qizim. Nima ovqat yegin kelyapti bolam? Osh. Sizni qo'lingizdan osh yegim kelyapti oyijon. Osh sendan aylansin qizim. Didoringga to'ymayapman. Unda men sabzarchi beraman. Bo'pti. Bolam, sen choyingni ichib, xonangga kirib uxlagin. Osh tayyor bo'lganda seni chaqiramiz. Qani qizim, turing. Osh kelmaymiz. Xo'p bo'ladi. Choyingni ich bo'lib. Yura qol. Leylo. O'zingga keldingmi? Kayfiyating yaxshimi? Ha. Ancha yaxshi. Sabrli bo'l. Leylo, o'zgarib ketibsan. O'zingga ishonching ortibdi. Menimcha sovg'ani berish vaqti keldi. Dilshoda. Albatta. Mana. Voy. Ertaga keyin ko'ylaklarni yaxshi ko'rarding-ku. Farida shunday bichimda tikdi. Lekin o'zi kela olmadi. Uzrini so'rab qo'ydi. Voy. Xarid qilishga biz yigitlar qarashdik. Hayoting endi boshqacha bo'lishini istaymiz. To'g'ri aytibsan, Jumayev. Qo'shilishaman. Xo'sh, sovg'amiz qanday? Yaxshi ekan. Yoqdimi, Laylo? Ha, menimcha Layloga yoqdi. Chiroyli adres ekan. Judayam chiroyli ekan. Hammalarga bo'lsin. Arzimaydi. Senga yoqqanidan xursandmiz. Sog' bo'lsang bo'ldi, Laylo.
Ha, judayam chiroyli ekan. Yoniga chaqaloqchalarni, paypog'ini mi, shapkachasini mi qo'shib olmabsizlar-da? Hazirlashdi. Demak, o'tirishimiz davom etdi. Hayotni hali sizlarga tanish bo'lmagan tomonlarni ko'rdim. Menga beg'ubor bolalik, do'stlik tuyg'ulari qatori qadrdon bo'lgan boshqa tuyg'ular ham bor. To'g'risini aytsam, men endi umidjonsiz yashay olmayman. Biron narsa yeb oldingmi, bola? Bunaqada o'zingni oldirib qo'yasan. Umidjonga qanday qaraysan? Bolaning ahvoli yaxshimi? Yaxshi. Tinch uxlab qoldi-ku. Voy. Endi xotirjam tortdim shekilli. Chunki qornimni ochganini sezyapman. O'zim o'rgilib ketay bolamda. Qara, amakilaring hujjatlarni berib yuborishibdi. Lekin bolam, sen ko'rgan qiyinchiliklar. Oyi, iltimos, bu haqida gaplashmaylik. To'g'ri aytasan, tilim qursin. Qornim ochdi dedingga, issiqqina ovqat olib kelganman. Tezda yeb olasan. Iye, Leylo, bu yerda nima qilyapsiz? Haligi boya qornim ochdi degandingiz, o'shanga issiqqina kabob olib kelgandim. Xohlasangiz birga yeb olamiz. Agar yo'qdimasangiz birga ovqatlanib olamiz. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom, bolam. Tani joni sog' bo'lsin. Qo'li yengil doktor ekansiz. Umidjonni dardini aritdingiz. Arzimaydi xola. Sog' bo'ling. Men endi qaytayapman bolam. Ovqatingni yeb olgin. Ha, keling. Menga beravering, o'zim olib beraman. Mayli. Yaxshi qolinglar. Sizga katta rahmat o'g'lim. Oyjon, bizdan xavotir olmang. Yaxshi yetib oling. Xo'p, oyjon. Yaxshi bo'ling. Xo'p. Ketdikmi? Qani?
Umidjon kim? Tanimayman. Sizdan chaqaloq Umidjon haqida so'rayapman. U o'rtog'ingiz Laylon o'g'limi? Ha, sizni endi tushundim. U Laylona rahmatli kundoshini o'g'li. Nima? Muxlis opa o'limidan oldin o'g'lini Layloga vasiyat qilib qoldirgan. Nima, Layloni o'zini farzandi yo'qmi? Bor edi. Lekin u olamdan o'tgan. O'sha bolacha olamdan o'tdimi? Men ularni shifoxonada ko'rgandim. Adashmasam operatsiya bo'lish kerak edi. Ha, operatsiyadan keyin olamdan o'tgan. Tushunarli. Laylo. Farzandini tuproqqa qo'yish. To'g'ri. Qiyin. Umidjon otasicha. U qamalgan. Laylo hali ham uning ayolimi? Yo'q. Ajrashib ketishgan. Ajrashgan. Fatima. Karim aka Layloni yoqtirarmidilar? Fatima, iltimos qilaman, bu haqda akangizdan so'ramayman, andisha qilaman. Karim akani menga uylamaslardan oldin Layloga ko'ngillari bor edi. Ha, Karim akam va Laylo bir-birlarini juda ham qattiq yaxshi ko'rishgan. Mumkinmi? Ha, keling. Bilasizmi, Umidjon o'yin o'ynab o'tirgandi. Keyinroq borsam maylimi ko'rikka? Mayli, bo'lmasa xalaroq yana xabar olaman. Xo'p. Mayli. Eshitaman, Zebo, nima gap? Qaysi shifokor qabulida? O'zingiz ham shifokor ekansiz uka. Sizlarning nikohingiz to'g'ri kelmagan. Boshqa turmush qursanglar, albatta farzandli bo'lib ketasizlar. Bu haqida tushunsangiz kerak. Buni bilarmidingiz? Nimaga bu haqida menga aytmadingiz? Boshqa turmush qursangiz, balki hammasi yaxshi bo'lib ketarmidi. Xafa bo'lishingni istamagandim. Nima uchun xafa bo'laman? Bu Allohning xohishi bo'lsa, ko'nmasdan ilojim ham yo'q. Zebo. Uyga o'zing boraver. Doimiy nazoratga olish kerak bo'lgan bemorim bor. Karim aka qanaqa bemor? Shifoxonaga borishim kerak. Axir.
Zebo xon. Kela xon. Keling qizim, choy iching. Oyjon. Dadajon. Sizlarga bir muhim gapim bor. Bu haqda Karim akamga o'zingiz aytishingizni xohlayman. Ko'rinishingizdan gapingiz jiddiyga o'xshaydi, qizim. Ortiq. Ortiq bu uydagi jimjitlikka dosh beraman. Men ketmoqchiman. Qayerga qizim? Ota uyimga. Nega ketasiz? Bizdan nima xato o'tdi? Bu gap xayolingizga qayerdan keldi? Oyjon, bizda nikohimiz to'g'ri kelmaganligi uchun ham befarzandmiz. Bu haqda shifokor ham aytgan. O'g'lingiz bilsalar ham, meni ayab bu gapni aytmaganlar. Men hozir ketmoqchiman. Narsalarim uchun boshqa kun kelishadi. Bu qarorga Karim ham keldimi? Oyjon, o'g'lingiz qarshilik ko'rsatmaydilar. Bolam, Karimni kelishini kutsangiz, u bilan bir gaplashib ko'rsangiz. Yo'q, oyjon. Bo'lmaydi. Yuzim chidamaydi. Qizim, men siz bilan boraman. Rahmat, dada. Oyjon, dadajon, bergan non tuzinglarga rozi bo'linglar. Men sizlardan roziman. Faqat mendan xafa bo'lmanglar. Assalomu alaykum. Kel bo'lam. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Uyda hech kim ko'rinmaydi. Dadam, Zebo qayerda ular? Bolam. Zebo senga hech narsa demaganmidi? Yo'q, tinchlikmi? Zebo ketdi. Nima? Rosa rizolik so'rab ketdi. O'zingizlar tushuntirib qo'yarsizlar dedi. Dadang kuzatib ketdilar. Yig'ladi, sixladi, bergan not tuzinglarga rozi bo'linglar dedi. Xullas. Keyingi kelganda lashlushlarini olib ketishar ekan. Nima qilib bo'lsa ham Zeboni qaytaraman.
Yok. To'xta bola. Borma. Shoshma dedim. Oy, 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 men. Shoshma, Karim. Ha, bolasi tushma gira. Ha, dedangga endi nima deyman? Keldingmi oğlum? Endi xotirjam uxlayvering dadasi. Xudo xohlasa hammasi yaxshilikka. Yaxshi. Xudoga shukr. Mendan xafa bo'lmay. Men bilan o'tkazgan kunlaringizga rozi bo'ling. Siz juda ham yaxshi insonsiz, Karim aka. Sen ham juda yaxshi ayolsan. Bizlar bir umr birga hayot kechiramiz deb o'ylagandim. Men ham. Lekin afsus. Sizga farzand umidida umringiz o'tishini loyiq ko'rmayman. Siz juda ko'p yaxshiliklar qilgansiz. Baxtli bo'lishingizni xohlayman. Seni baxtli bo'lishingni istayman. Laylo. Laylo birinchi muhabbatingiz ekanligini bilaman. Unga uylaning. Farzandiga otalik qiling. Agar Layloga uylanib uni baxtli qilsangiz, ajrashganimizga kuyinmayman. Layloga munosib emasman. Chunki
Çünkü boşluğa düşken korkuluklardan onu asrap kullanmadım. Kerim aka. Bu imkoniyat siz için bir bor berilishi mümkün. Yuragingizni oching. Balki sizga shudir imkoniyat. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Menga esa ruxsat. Zeybo. Hayır.